ismim Iskandarov Dilshod. Data o'quv markazida Android dasturlash kursida o'qiman. Dasturlash sohasi insondan sabr talab qiladi. Aynan o'zim sabrli, bir joyda ko'p o'tirib ishlab biladigan inson bo'lganim uchun shu soha meni sohamda bilganman. O'quv markazidan kelishimdan oldin menda shu dasturlash qiyin bo'lsa kerak, ko'p vaqtni talab qilsa kerak degan fikr bor edi. Boshida boshlangich darsida ham dasturlarni ustozimiz ko'rsatgan narsalarni ko'rib boshda qo'rquv bo'lgan. Mana bir oy bo'ldi o'qib yurganimga. Tushunib yetdimki, inson harakat qilsa va qiziqsa, har qanday soha inson uchun oson va ustozimiz malakali bo'lgani uchun bizga tushunadigan tilda darsdan o'tib, biz yaxshi darajada qabul qildik darsni. Dasturlash sohasida maqsadim ko'proq dunyoviy darajada ishlar olib borish, ya'ni faqat cheklanib O'zbekiston doirasida emas, chet elda katta loyihalarda ishlash niyatidamiz. Dasturchi bo'laman, dasturchilikka qiziqqan insonlarga, dasturchi bo'laman degan insonlarga maslahatim, tez natijaga erishishni, shu kursni o'qib chiqqandan keyin necha so'm oylik olaman, bir yildan keyin necha so'm oylik olib ishlab boshlayman degan savolni ko'p beradi hammamizda shu savolda. Maqsadni moddiy jihatda qo'ymaslik kerak. Agar haqiqiy bir kuchli dasturchi bo'laman desa, u oy bilan yoki sana bilan o'lchanmaydi. Maqsadni sanaga, yilga yoki oyga emas, natijaga qo'yish kerak. Shu natijaga erishaman, aniq natijani maqsadga qo'yish kerak.